Qushlarning o'lchami juda kichik, atigi 2 dyuymlik kalibrdan tortib 9 futlik tuyaqushgacha yetadi. Teaching Birds kanaliga xush kelibsiz va bugun biz qushlarning xususiyatlari haqida gaplashamiz. Dunyoda 10 mingdan ortiq qush turlari mavjud bo'lib, yer yuzida taxminan 50 milliard qush bor hisoblanadi. Qushlarning umumiy xususiyatlari. Qushlar patlarga ega bo'lgan yagona tirik mavjudotlardir. Patlar ularga uchishga yordam beradi. Shuningdek, o'zini ko'rsatish, yashirinish, issiqni saqlash va suvdan himoyalanishga xizmat qiladi. Barcha qushlar tuxum qo'yadi. Qushlar umurtqali hayvonlar hisoblanadi, ya'ni ularning umurtqa pog'onasi va orqa miyasi mavjud. Deyarli barcha qushlarning oldingi oyoqlari qanotga aylangan, lekin hamma qushlar ham ucha olmaydi. Ba'zilarida esa qanot umuman yo'q. Qushlar issiqqonli, endotermik hayvonlardir. Ya'ni ular o'z tana haroratini mustaqil ravishda saqlay oladi. Ularning pastki va yuqorgi jag'lari tumshuq shakliga o'zgargan va tishlari bo'lmaydi. Qushlarning yuragi 4 kamerali. Ular 2 oyoqda yuradi. Qushlarda o'pka mavjud va ular ovqatni hazm qilish uchun jig'ildon, ya'ni gizzarddan foydalanadi. Agar qushlar haqida ko'proq bilishni istasangiz, ushbu playlist sizga yordam beradi.